Assalomu alaykum. Xabar 24 kanali o'z ishini boshladi. Kanalimizda birinchi bo'lsangiz, podpisatsiya va qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmang. Bugun dasturimizda prognozlar to'g'ri chiqmoqda. Spark oshirilgan narxda sotilishi uchun tuzlab qo'yilgan ko'rinadi. Moskvada o'zbekistonlik qiz 5 yoshli qizchani o'g'irlab ketmoqchi bo'lgani aytilmoqda. Aktrisa Durdona Qurbonova javobgarlikka tortildi. Prezident mulkka oid muhim hujjatni imzoladi. Hokim va prokurorlar endi yerni tortib ololmaydi. Nigeriyada vabo epidemiyasidan qurbonlar soni 91 kishiga yetdi. Rossiya Qirg'iziston va Tojikistondagi harbiy bazalari jangovar tayyorgarlikni oshiradi. Pedagoglar o'z hisobidan majburiy ko'rikdan o'tkazilmoqda. Kusherbayev. Endi esa shu va boshqa xabarlar tafsiloti bilan batafsil Xabar 24 kanalda kuzatib borishingiz mumkin. Azizlar, uyingizga sifatli va hamyonbop narxlarda zamonaviy turdagi darvoza o'rnatmoqchimisiz? Unda sizga Namangan darvozalarini tavsiya qilamiz. Darvozalarni o'zingiz xohlagan o'lchamda va dizaynda buyurtma berishingiz mumkin. Do'stlarimiz bir necha yillik tajribaga ega. Narxlar 1 metr kvadrat uchun 500 ming so'mdan boshlab 2 million so'mgacha. O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish va o'rnatib berish mutlaqo bepul. Murojaat uchun telefon nomerlarimiz ekraningiz pastida joylashgan. Ushbu raqamda Telegram, WhatsApp, Imo mavjud. Hoziroq bog'laning va qulay narxlarda xaridingizni amalga oshiring. Prognozlar to'g'ri chiqmoqda. Spark oshirilgan narxda sotilishi uchun tuzlab qo'yilgan ko'rinadi. Ijtimoiy tarmoqlarda ochiq maydonlarda jamlangan minglab Spark avtomobillari rasmi tarqaldi. O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlis Qonunchilik palatasi deputati Rasul Kusherbayev ushbu holatga munosabat bildirdi. UzAuto Motors kompaniyasini sun'iy defitsit yaratishda ayblamoqda. UzAuto Motors bu suratlar allaqachon mijozlar tomonidan shartnoma tuzilgan va keyinchalik mijozga yetkazib berish uchun Angren shahriga yetkazilgan avtomobillar demoqda. Shaxsan men bu gaplarga ishonmayman, chunki 20 avgust tong sahar holatiga ko'ra Spark avtomobili bo'yicha kontraktatsiya yo'qligi uchun 50% ni oldindan to'lab qo'yganlar va avtomashina bo'yicha navbat kutayotganlar bo'lmagan. Bundan kelib chiqadiki, tuzlangan Sparklar konfiguratsiyasi biroz o'zgartirilib, qimmatroq narxda sotuvga qo'yilgan, deb yozadi deputat o'z Telegram kanalidagi postda. Shuningdek, Rasul Kusherbayev agar bosim qilishmasa, monopoliyaga qarshi kurashish qo'mitasi mazkur holatni o'rganishga jur'at topa olsa kerak, deb ta'kidlagan. Moskvada o'zbekistonlik qiz 5 yoshli qizchani o'g'irlab ketmoqchi bo'lgani aytilmoqda. Ta'kidlanishicha, noma'lum shaxslar qiz ularniki ekanini aytib, ayoldan bolasidan voz kechishini talab qilgan. Rossiya Qirg'iziston va Tojikistondagi harbiy bazalari jangovar tayyorgarlikni oshiradi. Rossiya mudofaa vaziri Sergey Shoygu o'z mamlakati Qirg'iziston va Tojikistondagi harbiy bazalarda tayyorgarlikni oshirish haqida bildirdi. Bu haqda Rossiyaning RIA Novosti agentligi xabar qildi. O'z tomonimizdan biz Qirg'iziston va Tojikistondagi Rossiya harbiy bazalari hamda muhtamal inqirozli vaziyatlarga javob qaytarish bo'yicha boshqa kuchlarimizning jangovar hozirligini oshiramiz, degan Shoygu 24 avgust kuni Toshkentda bo'lib o'tgan shahidagi a'zo mamlakatlar mudofaa vazirlari kengashi. Rossiya mudofaa vazirining so'zlariga ko'ra, Islomiy davlat va Al-Qoida kabi xalqaro terror tashkilotlari faollashib borayotgan Afg'onistondagi holat Markaziy Osiyodagi xavfsizlik uchun jiddiy tahdid bo'lib qolmoqda. Aktrisa Durdona Qurbonova javobgarlikka tortildi. 22 avgust kuni aktrisa Durdona Qurbonova avtomobil boshqarish jarayonida chap qo'lida pardoz vositalari, o'ng qo'lida telefon tutgan holatdagi video tasvirini Instagram sahifasiga stories ko'rinishida joylashtirgandi. Suratga olish jarayonlariga shoshayotganimda har doim bo'yanib ketaman. Qo'limda bo'yanadigan narsalarim, yonimda kosmetika. Yaxshiyam ko'p pardoz qilmayman, degan edi aktrisa. Holat aks sadosini ko'p kuttirmagan va ko'p millionlik auditoriyaga ega aktrisaga qonuniy chora ko'rilgan. Bu haqda 24 avgust kuni Toshkent shahar ichki ishlar bo'limi boshqarmasi Telegram kanalida xabar berildi. Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 128-1-moddasiga binoan transport vositalarini boshqarish vaqtida haydovchilarning telefondan foydalanishi bazaviy hisoblash miqdorining 3 baravari miqdorida 900 ming so'm jarima solishga sabab bo'ladi. O'z navbatida Durdona Qurbonova ham o'zining Instagram sahifasida bayonnoma rasmiylashtirilishi jarayonidan video joylashtirgan. Xavotir olmanglar, mana kelib jarima to'lab ketyapman, ko'nglingiz xotirjam bo'lsin, degan Qurbonova. Prezident mulkka oid muhim hujjatni imzoladi. Hokim va prokurorlar endi yerni tortib ololmaydi. Mulkiy munosabatlarga asossiz aralashuvga yo'l qo'ymaslik va xususiy mulkning kapitallashuvi darajasini oshirishga qaratilgan O'zbekiston prezidenti farmoni qabul qilindi. Bu haqda Adliya vaziri Ruslanbek Davletov ijtimoiy tarmoqdagi sahifasida ma'lum qildi. Farmon bilan xalqning, tadbirkorlarning va har bir insonning o'z mulkiga erkin egalik qilishi va undan foydalanishiga to'sqinlik qilayotgan ko'plab tartiblar, tadbirlar va cheklovlar bekor qilindi. Jumladan, endilikda mulkiy bo'lgan huquqni qaysidir organ tomonidan protest asosida ham oldin qabul qilingan hujjatni bekor qilish orqali tugatish mumkin emas. Agar hujjat noqonuniy qabul qilingan bo'lsa, faqat sud tomonidan haqiqiy emas deb topilishi mumkin. Bundan buyon yuridik shaxs tugatilgandan so'ng uning qishloq xo'jaligiga mo'ljallanmagan yer uchastkasiga bo'lgan huquqlari bekor qilinmaydi va yer davlat zaxirasiga qaytarib olinmaydi. Aksincha, ushbu yerlar tugatilayotgan yuridik shaxs muassasalariga o'tadi. Yerdan ixtiyoriy voz kechish, ayniqsa fermerlar tomonidan notarial tasdiqlanishi va davlat ro'yxatida
ustidan o'tkazilishi belgilanmoqda. Bunda hokim tomonidan qaror qabul qilish talabi bekor qilinmoqda. Mulkdor bilan qarindoshlik aloqalariga ega bo'lmagan shaxslarni turar joydan doimiy ro'yxatdan chiqarish uchun ularning roziligini olish talab etilmaydi. Ko'chmas mulk bo'yicha davlat reyestriga noqonuniy yoki haqiqatga to'g'ri kelmaydigan ma'lumotlarning kiritilishi natijasida unga ishonib harakat qilgan shaxslarga yetkazilgan zarar hamda turar joy insofli egalovchidan talab qilib olinmasligi natijasida uning haqiqiy egasiga yetkazilgan zarar qoplanishi belgilanmoqda. Bu maqsadda maxsus jamg'arma faoliyat yuritadi. Hozirda 20 dan ortiq davlat organlari sudlardan fuqarolarga nisbatan mulkiy da'volar kiritishda davlat boji to'lashdan ozod qilingan. Endilikda ularning soni qisqartirilib, imtiyozlardan foydalangan holda yetarli asoslar bo'lmasa ham sudlarga da'volar kiritish holatlariga chek qo'yiladi. Pedagoglar o'z hisobidan majburiy ko'rikdan o'tkazilmoqda. Kusherbayev. Oliy Majlis Qonunchilik palatasi deputati Rasul Kusherbayev pedagoglarning o'z hisoblaridan majburiy tibbiy ko'rikdan o'tkazilishi holatlari sodir bo'layotgani haqida post qoldirdi. Bugun Moliya vaziri, Iqtisodiy taraqqiyot va kambag'allikni qisqartirish vaziri, Sog'liqni saqlash vaziri hamda Xalq ta'lim vaziri nomiga pedagoglarning tibbiy ko'rikdan o'z hisoblaridan majburiy o'tkazilishi masalasida deputatlik so'rovi yubordim. Amaldagi qonunlarga ko'ra xodim shu jumladan pedagoglar tibbiy ko'rikdan o'tishi munosabati bilan chiqimdor bo'lmaydilar. Pedagoglar bepul tibbiy ko'rikdan o'tish huquqiga ega ekanligi ta'lim to'g'risidagi qonunda ham qayd etilgan. Ammo amaliyotdagi pedagoglarni o'z hisoblaridan majburiy tibbiy ko'rikdan o'tkazish holatlari sodir bo'lmoqda. Shu munosabat bilan parlament nazorati to'g'risidagi qonun talabidan kelib chiqqan holda deputatlik so'rovida vazirlardan xodimlar, shu jumladan pedagoglarni o'z hisoblaridan tibbiy ko'rikdan o'tkazish holati bo'yicha asoslantirilgan tushuntirish berish va bepul tibbiy ko'rikni tashkil etish choralarini ko'rish so'ralgan. Deputatlik so'roviga 10 kun ichida javob berilishi kerak deya o'z so'zlarini tugatgan deputat. Nigeriyada vabo epidemiyasidan qurbonlar soni 91 kishiga yetdi. Nigeriya kasalliklarni nazorat qilish markazi tomonidan berilgan bayonotda 4-31 iyul kunlari mamlakat bo'ylab 25 kishi kasallikdan vafot etdi. Shu tariqa yanvar oyidan beri vabo epidemiyasidan halok bo'lganlar soni 91 nafarga yetgani qayd etildi. Bayonotda bu davrda epidemiya poytaxt Abuja bilan birga 31 shtatga tarqalgani, bu hududlarda 3610 vabo kasalligi kuzatilgani bildirilgan. Vaboning tarqalishiga vibrio bakteriyalari sabab bo'lgan. Oziq-ovqat va suv orqali yuqadigan vabo kasalligi organizmda kuchli diareya va suvsizlikni keltirib chiqaradi. Agar davolanmasa, kasallik o'limga olib kelishi mumkin. Nigeriyada toza suv yetishmasligidan tashqari samarasiz tibbiy aralashuv kasallik va o'lim xavfini oshiradi. Mamlakatda bezgak, poliomiyelit va maymunchechak virusi kabi epidemik kasalliklar ham tez-tez uchrab turadi.